Voy, o'g'ling sigaret chekib yuribdi, qaramaysan san. Kechasi 12 1da keladi. Bak, yo'q. Qaysiga chekib yuribsan? Qani chekkan? Qaysi? Sigaret chekib orqasidan жвачка chaynab ham yuradi bu. Жвачка ni chekkanman balki, Sho'lixov aka. Sho'lixov aka. Chekkan bo'ladi, hidi ketadi chaynaysan. Siz doim kelib mana shu urush chiqarib ketasiz. Tuhmat qilma. Voy, gap qaytarmagin, diskoteka yurasan ha? Gap qaytarish. Meni o'g'limga o'xshaysan, tillo meni o'g'lim. Voy, tilla o'g'lingiz dar kabinetda o'tiraverdi-ku. O'zsa o'z o'g'ling mashina o'qib ketdimi o'zi? Qo'l ko'targan o'zini o'g'lingmidi o'zirga? O'g'lingizmi? Topib keladimi o'zi shu o'g'lingizni? Yo'q, indama. O'zimda ayb. Dedomlar rahmatli, rosa qiyin bo'ldim mana. Molxonani oldidan javob qilib beraman, o'zim katta oilada yashab. O'zimga qaytdim. Qaytardim yo'qda, qaytardim yo'qda. Uy sotib yubordi mani. Ko'chada qoldim. Oq mashina biznikida yashaysan. Sigaretdan oching. Ko'rdingmi, o'g'ling tuvardi, mana sigaret chekayotgan ushanmaysan. Sigaret cheksan mayli, ha? Party, party,